Romax Aqua korxonasi atrof muhitni uyg'unlashtiradigan romlar yaratish uchun tabiat va arxitekturadan ilhomlanadi. Har bir rom zamonaviy dizaynda aks ettirilgan me'moriy shakldir. San'at ustalari murakkab va aniq shakllarni yaratadi. Yorug'lik porlashiga ruxsat bering. Endi siz nafis ko'rinish va funksionallik o'rtasida tanlov qilishingiz shart emas. Romax Aqua bilan orzuyingizga ega bo'ling.